Assalomu alaykum, hurmatli Kesh Universal kanali a'zolari. Bugun sizlarga вообще shokolad joy. Mana bu Bursel tomondan kelish, mana bu M39, bu Xo'ja Xuroson. Mana bu ko'prikka ketish M39 dan. Mana shu yoqqa do'ng joy bor, hamma biladi. Mana bunaqa obyektlarimiz. Bugun sizlarga ishlab turgan mana yo'l ustiga mana bu заправка. Mana shunday заправка ning orqasi mana Somon bozor bo'lib turibdi hozir. Mana shu joyimizni обзор ni qilamiz. Mana kirib kelishdan ko'ryapsizlar обзор da chorraha. Shunday chorrahadan to'g'ri kirib kelinadi. Mana 20 sotixdan ko'proq joy. Mana hozir somon sotilayotgan joy. Любой biznes qilsa bo'ladi. Xohlanglar 3 этаж qilib kompleks quringlar. Bozor qilib qo'ysa ham bo'ladi. Shu turishiga hozir 1000 dollar arenda beradi. Shu turishiga. U ham sal arzon hozir. Endi shunaqa kelishilgan, ko'p ancha oldin, shu uchun 1000 bo'lib turibdi. А так bog'dan нормальный pul topsa bo'ladi. Mana bu tomoni reshotka bilan o'ralgan, mana bu yoqqa навес qilingan. Mana shu навес ni oxiri chegarasi shu joyda. Hozir bu tomonni ham ko'rsataman. Mana ichiga qarovulxona, akfa budka qilib qo'yilgan. Arendaga ishlab turgan joy. 24 sotixlar chiqadi. O'lchasa. Mana bu tomoni mana chegara навес tugashi bilan mana shu devor oxiri. Endi ko'rib turganlaringni joy katta. Конкретный joy, mana transformatorlar ham alohida qo'yilgan. Metan заправка qilsa ham bo'ladi. Oldiga заправка, benzin заправка turibdi. Shunday yonidan metan заправка qilsa ham bo'ladi. Xalaqit qilmaydi, dokumentini qilsa bo'ladi. Xohishga qarab endi любой biznes qilsa bo'ladi. O'ylab ko'rib. Mana shu joyimiz. Mana ko'rib turibsizlar lokatsiya. Shokolad joy. Aytilishi 200 aytilyapti. Ag'iniqa ozgina kelishilayotgan joyi bo'ladi. Savdoga qaraladi. Mana shundoq tayyor biznes uchun zo'r joy qidirib yurganlarga tashlab qo'yasizlar. Подписаться qilib like bosib qo'yinglar. Telefon qilsanglar gaplashamiz.